Manaqa tushing, singlim, manaqa tushing. Siz kim edingiz? Blogermidingiz? Kim edingiz? Komila Lo'limidingiz? Aka, nima bo'lyapti? Mani tanibyapsizmi? Man Kamila Lolo, blogerman. Ya man sizni ot qashqasida taniyman. Kecha istoriyangizda Open budjetga ovoz bersanglar 20 ming so'mdan beraman dedingiz. Man ovoz berdim. Nima tushmadi pul? Aka, tosh tushib boqmadimi? Tushmayapti. Hozir telefon qilib yuboraman, akalarimga telefon qilib tash tashlaveradi sizni. Aniq tushyapti. Man bo'lmasa yozaman ustingizdan, singlim. Tushyapti, hozir 1 minut hal qilib yuboraman, akam. To'xta! Olib keldingmi? Nimani? Open budjetga bergan ovozing pulini olib keldingmi? Yo'q, tashlab beraman deyapti-yu. Kim? Komila Lola bloger. Yur, ana shunaqa blogerlarga ishonib, ha? Mana Matqovulda o'g'li ovoz bergan puliga 1 litr yog' olib keldi. Tur, olib kel. Agar 20 mingsiz uyga kirsang, ko'zingni o'yib olaman, bola. Voy, Lola pipimi. Qani pul? Nima tushmadi pul? Ha? Man san blogerga ishonib ovoz berdim Open budjetga. Qolganlar ana yog' olyapti ekan. San nima beryapsan menga? Aka, nima bo'lyapti? Hovli berib pul tushmayaptimi? Tushma. Sheva qattiki? Navoiy City'niki. Ya вообще tushmayapti pulingiz. Nimaga tush aldavoz? Uyga borib boqing, tushyapti, pul tushyapti. Ha, uyimgacha borguncha tushyaptimi? Akalarimga aytyapman, tushyapman. Bo'ldi, kutaman. A, bu odam bo'lmaydi. Nimaga, dada? Qani 20 000 so'm? Abduqodirni qara, 20 yoshida Gelik oldi. San bo'lsa 20 ming so'm ovozingni pulini ololmayapsan, ha? Hey, Abduqodir to'yiga Holand bilan Gvardiola kelayotganmish. Lekin buni bu yurishi bo'lsa, to'yingga kuchuk ham kelmaydi, bildingmi? Xullas, bu yurish bo'lmaydi. Yazna, apa, buni yaxshilab o'qitish kerak. E, yaxshi eshonlar bor, dam soldirib kelaman. O, universitetda o'qitinglar deyapman, e? A, universitet qayerda joylashgan, biz bilmasak uni. Buni biz bilmasak. Manga qara, bilmasang bilib qo'y, jiyan. Termiz shahrida Termiz iqtisodiyot va servis universiteti bor. Shu yerda o'qib odam bo'lasan. Hozir man odam emasmanmi? Ha, o'qisang inson bo'lasan, tushundingmi? Bu yerda 10 mingga yaqin talaba o'qiydi. Bu yerda ana Ozoda ma'lumlar, Hikmat ma'lum dars bermaydi hech qilib. Yo'q, bu yerda faqat chet eldan kelgan mutaxassislar dars beradi. Yo'q, e. Ha. Talabalar bunaqa uxlaydigan joyi bormi? Yotoqxonami? Ha, shunaqa bor. Bor, bor. Agar bu yerda yaxshi o'qisang, senga ректорский stipendiya berishadi. Undan tashqari chet ellarga jo'natishadi. Chet ellarga? Ha? Добрый вечер, qizlarjon. Hozir man Termizdaman. Sen bunaqaki? Ey, seni kim eding sen? Papillomami, kim eding? Akam, Kamila Loloman. Qani mani 20 mingga ber bu yoqqa. Уже перебор, jonga tegyapsiz, akam. Bizani ham aldashyapti reklama beruvchilar. Bizga ham oson tutavermang blogerlarga, akam. Ey, menga qara, manga sani kim aldaydi, tushundingmi? Manga 20 ming ber. Mana sizga 20 ming. Jinni. Aktiving tushib ketsin.